3 kun oldin Al-Nasrni prezident telefon qildi o'zimga. Legioner nonini yeyish juda ham qiyin ekan. Har kun paxtakor sog'inaman. Yo'q narsalar chiqib ketdi internetga. Bu menimcha o'ylayman noto'g'ri narsalar. Katta pulga sotish xolaydi masalan Eldorda. Faqat Braziliyada endi hozir o'zbeklar bosib ketdi deb meni komandamdan rosa hazillashishadi. Qiyin ish bo'lsa akam qilardi. Men o'zimga yoqqanini qilardim. Chunki paxtakorda o'ynadingmi, sen o'shanga yarasha futbolchi bo'lishing kerak. Bu yerga kelganingda hozir bilasizmi, shunaqa hozir muammolari bor deb o'ylayman paxtakor o'ziga yarasha ichki muammolari bor. O'shaning uchun ham shunaqa natijalar. Ishonasizmi Abramov bilan jahon chempionatiga chiqishimiz? 3 yildan keyin xudo xolasi o'zimni jahon chempionatiga qo'yaman. Xo'p, Dubay chempionatida bor, lekin O'zbekiston chempionatida yo'q uchta narsa. Dubay komandasi ham yana bir ko'rdi, O'zbekiston komandalari ham hozir yaxshi. Degani ko'rib tushunib yetdi. Kelajakda niyatim bor, murabbiy bo'lsam, paxtakorga murabbiy bo'laman degan niyatim ham bor.